Assalomu alaykum. Bizning bugungi suhbatdoshimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining maslahatchisi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi rahbarining maxsus maslahatchisi Abdullay Mar diye bo'ladilar. Janob diye 24-25 oktyabr kunlari Nukusda o'tuvchi Orol fojiasiga bag'ishlangan xalqaro konferensiyada ishtirok etish uchun O'zbekistonga tashrif buyurganlar. Bugun janob diyedan Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi ning Orol fojiasiga nisbatan nuqtai nazarini so'rab ko'ramiz. Orol fojiasi ko'pincha inson tufayli yuzaga kelgan eng ayanchli tabiiy falokatlardan biri o'laroq ko'riladi. Biroq uning atrofidagi muhokamalar faqat O'zbekistonning o'zi bilan cheklanib qolgandek go'yo. Birlashgan Millatlar Tashkiloti nazari bilan qaraganda bu muammo qanchalik ulkan? Oh, thank you for these excellent questions. It is topical to discuss about the RLC. Bu ajoyib savol uchun rahmat. Orol muhokamasi dolzarb mavzu. Bu fojia. Biz uni umumiy fojia deb ataymiz. Bu faqat O'zbekiston va Qozog'istongagina emas, balki butun dunyoga taalluqli. Shu sababdan butun dunyo harakat qilishi lozim. Afrikadan chiqqan inson sifatida bu muammo ichimdagi hislarni yuzaga chiqaradi. Orolda davom etayotgan vaziyat menga ikki ko'lni eslatadi. Birinchisi Viktoriya ko'li. 1960-yillarda Orol maydoni bo'yicha dunyodagi 4-chi yirik ko'l bo'lgan vaqtlar uning kattaligi Viktoriya ko'li bilan teng edi. Biroq u 10dan 1 qismga qadar qisqarib ketdi. Men Viktoriya ko'li atrofidagi odamlar ahvoli, shuningdek Orol dengizining qisqarib ketishi bilan qo'ldan boy berganlarimizni anglay olaman. Bu mening Orol dengizi bilan mavjud vaziyatga nisbatan birinchi munosabatimdir. Men yana Orolni Chad ko'liga qiyoslagan bo'lar edim. Chad ko'lining havzasi ham xuddi Orol kabi 10dan 1 qismga qadar qisqarib ketgan. Men Chad ko'li bilan yuzaga kelgan talofatlarni yaxshi bilaman. U atrof muhitga salbiy ta'sir qilgan, ommaviy ko'chishlar va ixtiloflarga sabab bo'lgan. Bunday fojialar nafaqat davlatning o'zi va uning qo'shnilariga, balki butun dunyoga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun ham BMT Bosh Assambleyasi o'tgan yili bunday fojialar bilan yuzlashgan davlatlarni dastaklash yo'lida rezolyutsiya qabul qilgan. Had a resolution of the General Assembly to deal to support governments in dealing with this tragedy. Demak, Orol muammosi butun dunyoda aks sado bermoqda ekan. Ayni vaqtda Orol havzasida qanday vaziyat hukmron? Holat bir necha yillar avvalgiga qaraganda yaxshiroqmi yoki yomonroq? Is getting better the last 10 years where we have been all intervening. It has worsened from 60. Biz barchamiz birgalikda harakat boshlangandan so'ng o'tgan 10 yil ichida vaziyat yaxshilangan. Ahvol 1960-yillardan 2000-yillar boshiga qadar og'ir edi. Shundan so'ng biz butun dunyoning umumiy muammosi bo'lmish ushbu fojiaga e'tibor qarata boshladik. Hatto UNESCO Orolning tarixiga bag'ishlab kitob bitdi. Bu bilan biz Orolning 1960-70 yillardagi tarixini esdan chiqarmaymiz. UNESCOga borsangiz, biz tilga olayotgan ushbu kitobni ko'rishingiz mumkin. So'nggi vaqtlarda aholi maskanlari, odamlar turmush darajasi nuqtai nazar bilan qaraganda vaziyat yaxshilanmoqda. Baliqchilik qayta tiklanmoqda. Biroq bu yetarli emas. Odamlarning umidi so'nmasligi yo'lida hali ko'p ishlar qilishimiz lozim. Dengizni qo'ldan boy berganimiz haqiqat, ammo odamlarning umidi hali so'nmagan. Shu sababli ham biz xalqaro hamjamiyat, qo'shni davlatlar hamda mahalliy hokimlar hamkorligi va yetakchiligi ostida odamlardagi umidni jonlantirmog'imiz lozim. Nukusda o'tuvchi konferensiyamiz mohiyati ham ana shunda. That's the spirit of the conference that we'll be having tomorrow in Nukus. So, what is Birlashgan Millatlar taraqqiyot dasturi bu muammoni yechishda qanday rol o'ynamoqda? As I told you, they have a lot of goodwill in the past. Aytib o'tganimdek, o'tmishda ham urinishlar ko'p bo'lgan, lekin harakatlar biroz yaktil va mushtarak bo'lmagan.
Men mazkur fojiani imkoniyatlar zaminiga aylantirish tashabbusi bilan chiqqan O'zbekiston rahbari qarashlarini alohida e'tirof etmoqchiman. Ushbu buyuk donolik dunyo hamjamiyatining yordam qo'lini cho'zishiga turtki berdi. BMT taraqqiyot dasturi mazkur qarashni hayotga tatbiq etishda ko'mak berib kelmoqda. Bu qarashning mohiyati nimadan iborat o'zi? Bu biz mintaqada olib borayotgan barcha harakatlarni mushtaraklashtirishdir. Tilga olib o'tganimdek, avvalgi harakatlar yaktil emas edi. Agar biz barcha kuchni jamlasak, qudratli ta'sirga ega bo'lamiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, biz harakatlar miqyosini kengaytirishimiz zarur. Biz buni Nukusda o'tuvchi konferensiyada muhokama qilamiz. Konferensiyadan so'ng biz ularni yakuniy shaklga solamiz. BMT taraqqiyot dasturi bu ishlarni dastaklamoqda. Kelasi yil BMT bosh assambleyasida yangi rezolyutsiya masalasini ko'tarishdan avval biz biznes forum tashkil etishni maqsad qilganmiz. Yodingizda bo'lsa, biz ushbu fojiani imkoniyatlar zaminiga aylantirish istagidamiz. Biz mintaqaga sarmoya kiritish ahamiyatini bizneslarga namoyon etmoqchimiz. Bu o'ta muhimdir. Shunday qilib, harakatlarni birlashtirib, biz Orol bilan bog'liq mavzuga o'zgacha tus berishni niyat qilganmiz. Orol bo'yi atrofidagi zamin investitsiya, texnologiya va innovatsiya makoniga aylanadi. Shu tariqa mintaqa butkul yangicha ko'rinish oladi. Hukumat yetakchiligi harakatlar yaktilligini mujassamlashtirsangiz va innovatsiya hamda texnologiyani jalb etsangiz, mintaqani butunlay o'zgartirib yubora oladigan kuch paydo bo'ladi. Bu bizning umidimiz, bu prezidentning maqsadi va biz uni dastaklaymiz. And it is our hope, that's the vision of the president and we will be supporting it. Okay. So many experts insist that Aksar ekspertlar Orol dengizini qayta tiklab bo'lmasligini ta'kidlaydi. Agar chindan ham uni qayta tiklab bo'lmasa, u holda O'zbekiston uchun odamlar va mintaqani mazkur fojianing ayanchli asoratlaridan himoya qilish yo'lida eng yaxshi chora nima bo'lishi mumkin? Yeah. Again, it's sad that this has happened, but this is history now. But again, we must not despair. Orol bilan yuz bergan fojiadan yana bir bor ta'assuf bildiraman. Biroq bu endi o'tmishda qoldi. Biz tushkunlikka tushmasligimiz kerak. Odamlarning umidini qayta uyg'otish yo'llarini izlab topishimiz zarur. Biz yangi aholi maskanlarini barpo etmoqdamiz. Shaxsan men Orolning o'tmishdagi 68 ming kvadrat kilometrli havzasini qayta tiklay olishimizga ishonmasam ham, o'tmishda mavjud bo'lgan baliqchilik xo'jaliklarini hayotga qaytara oluvchi yetarlicha kattalikka ega sunniy havzalarni yaratishimiz mumkin. Bunga hali imkoniyat bor. U yerdagi bioxilma-xillikka putur yetgani rost, ammo hali ham imkoniyat mavjud. Aholi maskanlarini bunyod etish, odamlar hayotini yaxshilashga moliyaviy vositalarni yo'naltirish, iqlim o'zgarishi asoratlarini yumshatishga BMT taraqqiyot dasturi katta sarmoyalar kiritmoqda. Bu investitsiyalarning barchasi fojia oqibatlarini yumshatadi. Afsus, 1960 yillarda mavjud bo'lgan Orolni ortga qaytara olmaymiz, ammo biz hali ham odamlardagi umidni qayta uyg'ota olamiz. Mitigate, we can build resilience. Again, we can nurture the hope of people.